Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Aktrisa Ra'no Shodiyeva ilk marotaba Turkiyada operatsiya bo'lgani haqida aytib o'tdi. So'nggi kunlarda aktrisa Ra'no Shodiyevaning xastalikka chalingani va Turkiyada davolanayotgani haqidagi xabarlar tarqalgandi. Bunga aktrisaning Instagram tarmog'iga joylagan ba'zi postlari sabab bo'lgan edi. U yangi yil bayram arafasida o'tkazilgan oilaviy fotosessiyasidagi suratlarni joylab, sog'lig'i yomonligini sezdirmaslikka harakat qilgani va bunda unga aktrisaligi qo'l kelganligini yozgandi. Aktrisaning salomatligi bilan bog'liq savollarga javob olish maqsadida u bilan onlayn intervyu qilishga qaror qildik, deydi Daryo muxbiri. Ra'no opa, muxlislaringiz sizdan xavotirda. Haqiqatan ham sog'ligingizda jiddiy muammo bormi? Alloh menga shunday sinov berdi. Hozirgi kunda undan muvaffaqiyatli o'tishga harakat qilyapman. Allohga shukr, ko'p narsa ortda qoldi. Rosti bu to'g'risida gapirish men uchun juda og'ir. Chunki bu haqda gapirishga tayyor emasman. Lekin shuni ayta olamanki, juda katta amaliyotni boshdan o'tkazdim. Shukrki, hozir oilam bag'rida ekanimdan xursandman. Hozir nimalar haqida o'ylayapsiz? Hayot haqida ko'p o'ylayapman, ammo ko'nglimdan o'tayotganlarni tushuntirib bera olmayman. Ammo ularni odamlarga aytish niyatim yo'q. Ichimdagi xayollarim o'zim bilan qolgani yaxshi. Bir necha oydan buyon Turkiyada yashayapsiz. Avvaliga sizni Jaloliddin Manguberdi serialining davomida suratga tushish uchun Istanbulga ketdingiz deb o'ylagandik. Serialning davomi olinishi haqida eshitdim, ammo hali aniq biror narsa deya olmayman. Buni rahbariyat va prodyuserlar hal qiladi. Nasib qilsa, serialning davomi suratga olinishi kerak, chunki u nihoyasiga yetmagan. Kurkut Ota festivaliga mehmon sifatida taklif etilgan edingiz, ammo Turkiyada bo'la turib unda ishtirok etmadingiz. Buning sababi salomatligingiz bilan bog'liqmi? Shunday desa ham bo'ladi. Festivalga bir oy avval taklif etilib, biletlar yuborishgandi. Haqiqatan ham festival o'tadigan kunlari Turkiyada edim. Aslida festivalga bordim, chunki hamkasblarimni sog'ingandim. Ammo yarim soat o'tirib ortimga qaytishimga to'g'ri keldi. Shu bois o'zbekistonlik mehmonlar qatorida bo'la olmadim. Toshkentga qachon qaytasiz? Xudo xohlasa albatta qaytaman. Yangi yilni nishonlash uchun Toshkentga bordik. Oilam davrasida bo'lgim keldi. Albatta qaytish niyatim bor, ammo hali bu yerda tugatilmagan ishlarim bor. Nasib qilsa hammasi yaxshi bo'ladi, deydi aktrisa Ra'no Shodiyeva. Eslatib o'tamiz, Ra'no Shodiyeva Vatan, Maktub, Qizg'aldoq va Oto filmlarida bosh rollarni ijro etgan. Biz esa kanalimiz nomidan Ra'no Shodiyevaga sihat salomatlik tilaymiz. Oilasi bag'riga va kino olamiga tezroq qaytishiga tilakdoshmiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.